Assalomu alaykum hamma YouTube ahli. Menga obuna bo'lgan oppoqqina друзья larim, oppoqqina do'stlarim, yana menga obuna bo'lmagan, короче, негр kallalar. Undan keyin menga O'zi ham негр kallasanmi? Yo'q, keyin menga like bosib ko'rayotgan u нормальный lar. Xullas, hammanglar подписка bosib, like bosib ko'radigan bo'lsangizlar, shu oy oxirigacha 100 ta obunachi bilan 100 ta like bo'lsak, mana shu kiyimni u kuchlirog'iga o'zgartiraman. O'zi ko'tiga tiqmoqchi. Ha, mayli. Jam oldimda o'sha yana nas bosib YouTube'ga video qo'ymasdan chichib yotgan Kinzo Us. Oldi 200 ta obunachim Ey. bo'lgan, ey. Bir kalik anaqa laykim bo'lgan, ey, sendan kuchli edim. Akkauntimga ban berib yuborgan yuzimni ko'rsatganimga. Oldin 11 k obunachim bo'lgan. Mani yuzimni necha marta ko'rsatdim. 11 k qanaqasiga? Rostmi? Rostdan Yo'q. kirib Bo'lmagan. 500 ta obunachisi bor edi. 500 ta obunachim bor, undan keyin 1000 ta like, 1900 ta laykim bor edi. Ha, mayli. 500 ta obunachi, 500 ta like. Sizdan Bar, зато 500 ta obunachi, buniki endi 200 ta. Men like bosinglar demaganman. Nas bosgan. Nas bosgan. Yo'q. E, men bu Like bosinglar qilish to'yganda bunda ikki marta kuchliman bo'lib tupurib ko'mib qo'yaman. Rasada akkauntingni Roblox fake degan ilovaga kim kirdi? Kim o'shani qaytara olmaydigan qilib Google'ingdan ham o'chirib tashladi? Sen. Qaysi ko'r miyasi yo'q Robloxni tortolmaydigan qilib qo'ydi? Qaysi miyasi yo'q dumbog'ni chiqardi? Senmidi? Kechirasan, kechirasan. Qo'y. Ey, bilos men shuncha yarim bir yil tupurib ko'mib qo'yadigan darajada bo'lganda sen meni ashuna qo'y. Voy, kutmagandim boru. Hozir akkauntimni qaytara olarmikanman? Ey, bu men Abu Boysda akkauntimni qaytarmadim. To'xta, anaga kirchi, nima qizil turibdi? Kirchi, nimadir. Qaysi qizil? Anaqaniki ekan, bu. YouTube'dagi. Necha- Bekor shu Robloxni o'chirdim. 2 minut bo'libdi, короче. Xullas, bugun men sizlarga bu joyda tanishtirib o'taman. Men hozir Lotfi deb nomlanuvchi Toykonning ikkinchi zonasida turibman. Meni уровень imni ko'rib turibsizlar. Men uchinchi zonasiga o'tganman. Bundan kuchliman. Aldayapti. Birinchi zona o'zi birinchi zonadan o'tguncha chiqib qo'yadi degan. Bo'ldi. Boshladik birinchi bossni. O, охотник. Bu boss tupurib ko'mib qo'yamiz. Oson bu bossni o'ldirish. Nima bu? Oddiy-yu. Nima qilyapsan u? 25 ga jon olaman. Men esa 52 ga jon olaman. Qochib tur, Wi-Fi ishlamayapti. Nima qilyapti? Voy, nima yasmasdan u? O't, men O't, sen o't birinchi. Mana bu ye o'qim kamonchilar qo'shilgani yomon bo'ldi. Oldin bu to'ykon beg'ubor edi. Endi kamon o'chiring. Oldin bu to'ykonchida kamonchilar yo'q edi, bombachilar yo'q edi. Hozir bombachi bilan kamonchilar qo'shildi, asab buzdi. Menda yangicha orqamdagi ruh nima deb o'ylaysizlar, aytaymi? 3 2 1. Men birinchi olganman bundan birinchi. Mana. Mana buni olib qo'yamiz. Men birinchi olganman men ruhni. Ikkinchi zonada Meni eski akkauntimda ruhim 7 ta ota olardi bittada. 10 ta почти. 10 ta otadi. Neyse. Buni kaliber 10 ta otmaydi, bitta otib yuradi. Ha, mayli, boss ukam, qisib o'tirib turay. Men choy ichib kelasanmi, uka? Bor yo'q. Давай, endi mana bu yerda Men dadam oldi. Kenzo, qayoqqa qochib ketyapsan? San sariq qora shlyapa kiyib olib, a? Qayoqqa qochyapsan, Kenzo? Meni o'xshashimi? E, bu bot u. Sensan. 10 marta kuchliman. Aka, menga duo bering, iltimos. Aka, duo bering, sizni kallangiz ma'lum siz. Bo'pti, hozir senga duo beraman. Qo'lingni och. Omin. Mana shu meni yutolmasdan qirilib ketdi iloyim. Ey, kallangizga o'sha ya yaramas, nimaga? Aka, siz menga duo bering. Sizni o'ldirmayman, va'da beraman sizni rankingizga yetganda. Uni bossga rankiga yetib olib bossni o'ldiraman. Siz qirol bo'lasiz shu zonada. Rostdanmi, братишка? Bo'pti, duo beraman. Qo'lingni och. Ochdim. Omin. Mana shundan keyin sen birga qo'shilib qirol yetgin. Birgani qo'shib beraman men senga. Ma, tupurgimni ol. Rahmat, aka. Peshonangizdan o'pay. Siz zo'r ekansiz, aka. Uni golemni o'ltiraman lekin. Endi ukalarim oldiga Golemni o'ldiraman deb meni o'ldirib yubormagin. Qo'rqmang, sizga kuchim yetmaydi, siz meni tupurib qo'yasiz. Ey ukam, yaxshimisan? Ey uka, tupurib qo'ydim-a. Yomonman. Kerak bo'lsa yana birga bir tushamiz. Давай, men seni yutaman. Bitta проклятый любой askarini jo'nat. Atroflar! Biz senlarni hozir senlarni yirtaman. Ruhingga ham, o'zingga ham. Birinchi zonadagi ruh bossni yutib olib, keyin gapiray. Yashilmasak, hozirgi xuno sariq boss, yashil boss bo'lmaganda sen kirib ketarding dumbadzasiga, nodar akani. Ey, nima deyapsan, ey? Men askarlarim sendan kuchli, hozir mana shu to'rtinchi faza seni yo'q qilib tashlashadi. Jonimni qara, ularni qara kamligini. Qara. Necha joning bor? Hali 100 ming kamaygani yo'q bir. Askarlar, tezroq o'ldirish. Ana 100 ta bir endi kamaydi. Endi seni tiqaman. Yo'q, kerak emas, kerak emas, kechirasan. Bo'pti, maylimi, aka? Yaramas, yiqilib tushdim, yiqilib tushdim. Bu yoqqa sen oyoqdan chalishni o'rganding. Yo'q, Hozir seni yo'q, kechir, yetmas, yetmas, yetmas. Yo'q. Ukam, qandaysan? Spawningda tirilasan yana. Men seni yanagi safar aniq yutaman. Yaramas. Yana urushasanmi, solishasanmi birga? Yo'q. Yo'q, Golem bilan urushur. Hozir unga kuchim yetmaydi, sal-pal yana ozroq to'play. Ey ukam, Ha, nima deysan? Jang qilasanmi? Yo'q, kerak emas, men tupurib ko'mib qo'yasan. Ey botvachcha, шляпа kiyib olgan botvachcha, qandaysan? Bot ko'ti. Nima? Men sizda hali kuchim. Mana unaqa qila olmaysanmi? Tiqib tashlayman, yaqin kel. Qanday qilsa, aka? U o'rtachada nima? Yana ozgina kut, yana ozgincha qilib. Aka, o'qmang, o'qmang. Bu shunchaki kislot tutib. Bolangni ismini nima qo'ymoqchisan, kichkintoy ismi? Nima men aka yaramas, men qiriqmas. Nima mendan bir yosh katta qilmoqchisan? Tiqib yuboraman ura. Bitta urishimga To'g'rirog'i, sizdan 10 yosh katta bo'ladi. 7 minut bo'pti уже. Mana shu проклятый videoni to'xtab. Daryo toshqin, suvlar jo'shqin, skat baliq minib olib yuraman, ey, yuraman, ey, men birinchi zonaga yeta olmayman, ey. Suv ostiga mana shu balig'im tufayli o'lmas bo'laman, ey. Ha, mayli. Yetmaz. Zo'rg'a yetib oldim. Mana baliqcham ham charchab ketdi, kichrayib ketdi, ovqat berishim kerak. Ye, Qodirali, oshna, jo'ra, sinfdosh senmisan? Sinfdosh Qodirali senmisan? Qandaysan? Besh ol, qanday, ey? Mening ismim Qodirali emas shekilli. Meni Tupoyalidir. E, Tupoyali emas, Qotirali, ismingni ham mashinadan chiqarib qo'yapsan. E, Qo'tiralimidi? E, qo'tirboz tekkariga bo'lsa kerak bo'pti. E, mushuq kalla, oshna, universitetda birga o'quvdik, xo'p, xayr. Uni yerdagi birinchi zonadagi chichqoq 75 kalik bo'z qanaqa? Umi, bilmadim. Qo'tirga o'xshasa kerak edi. E, o'zingsan qo'tir, u emas. Ye, ukam, bot. Yutingchi, aka. Assalomu alaykum, брат, nima qilyapsiz? E, nechi kashi 460 ga? Menga qarang, endi mana shu 54 ta bo'ldi. Menga birorta narsa bermaysizmi? Nechikaligingni qayta ko'rmayapman u. Ana, aka, tepamda turibdi. 56 ga ekansan-ku. Ko't. Aka, kechiring, menga bitta narsa bersiz, shu narsaga qolmaysiz. Hozir men bunga qara, ukam, men bunga qara, men bunga qara. Ye, qanday qildingiz, брат? San biz o'ringga yetolmaysan. Xavotir olma. Oldin sen 100 ga to'plab ol. Ey ukam, qandaysan? Taxtda o'tiraverib, bechara bulbulchangga ham dam berib tur, ey. Dam ber bo'lganman, uchta bitta kuzov gibi. So'kinma, 18 plyus qilma, tutib yoritib yuboraman, aka. Jang qilasanmi? To'g'risini aytsam, men 75 plyusman. Jang qilasanmi? Birga bir solishamiz. Давай, kuchi yetmaydi menga, братишка. Man bu kani yomon olaman. Aka, men kirmayman, men narsa kuchadir kiray. Bularni o'zing bilasan, ukam. O, aka, senmi bizni xo'jayinni anaqa qilayotgan? 25 ga olaman, xo'jayiningni yirtaman, короче. 25 ga nima deyapti bu? 25 ga chiqma. Chiqqancha ololmaysan. Biz seni 4 soatga yutib tashlaymiz. Братишка larim. Ukam, qochma, qochma. Bor yo'g'i klizma qilmoqchi edim, tirik qolardik. Ma, Mana bunga qara. Nima bo'ldi? Ha, yoqyaptimi? Ha, yoqyaptimi? Ha, Men yoqqa ikkikali yaramas. Sani ikkali bo'lsa nima qilibdi? To'rtinchi fazada yirtaman devmiding? Ma. Nima? Seni yirtishimiz kerak edi-yu. Soatga qog'ozsan, botsan. Hech kim qolmadi. Bosin qani, bos? Bu yoqqa chaqir, bosingni. Bosimiz sendan ancha kuchli. Ey, Bosingni tupurib kam qo'yaman. Orqamda nima chiqib turganini bilmayapsanlarmi? Boslaringni ruhi bu. Do'stomni bosimiz sen qachon o'ldirish ko'rganding? Ruhini sug'urib oldim. Undan ikki barobar kuchli akasini o'ldirganman. Seni ham o'ldiraman, kirib kel. Siz Ma, senmisan? aka, sen yaramas. Sen mendan nima bo'lding? Joningni qara, ukam. Ha, yo'q, o'ldirmayapman. Ha, qanday boslaringni o'ldirdim, yoqdimi? Yo'q, biz o'ldirma, iltimos, iltimos, iltimos. Ha, uyizlaring. Bittama bitta o'ldirib chiqsam nima bo'pti? Ha, o'ldirma, iltimos. Iltimos, o'ldirma. Seni mana shunim to'lsa o'ldiraman. Yo'q. Qochdim. Ha, yaxshi, tegmadi. Klinok ismli mana shu ko'tbachcha o'ldi. 12 minut bo'pti. 13 minutda to'xtatamiz. Xo'sh, qanday Klinok? Birinchi zonani tanishtirib o'tay. Mana bu yerda kamalakli bu buni bo'z ko'rasizlarmi? O'zi askari 1 million joni. 4 million, 4 million. Ha, mayli, hammaga xayr.